Davron, aniqmi? Aniq, aka, 100%, aka. Bu mashinaga Farg'onada hech kim propan установка Javob qilmagan. beraman, aka, hech kim qo'ymagan. Agar iddao qilib kelishsa-chi? Man o'zim javob beraman, aka. Javob berasiz? Javob beraman. Xo'p, многофункциональный mashina hisoblanadi. Bu oilaga, toqqa, qayoqqa borsangiz yarashaveradigan mashina. Ko'ryapsizlar, o'z turishi ham. Mashinamizga propan gazni Davronni gapini fakt qilsak, birinchi bo'lib Farg'onada biz o'rnatyapmiz. Kapotni ostida ustalarimizni mehnati va san'at asari turibdi. Stak kompaniyasiga tegishli mahsulotlardan foydalanib установка qilib berganmiz. Stak 500 ga 4 Basic блок управления, R01 reduktor 256 kuchga mo'ljallangan, одноразовый, многоразовый filtrlar, форсунка lar ham ISW 031 sport форсунка, juda ham chiroyli, аккуратный qilib o'rnatishgan. Tavrga gaz qo'yishga ikkilanib yurayotgan do'stlaringga bemalol jo'natib qo'yishlari mumkin. O'zlaringni ehtiyot qiling.